Qashqadaryoning Yakkabog'idan endi Surxondaryoning Sharg'uniga yuzlanamiz. Obod markaz dasturiga kirgan Sharg'un qiyofasi ham tubdan o'zgarmoqda. Bu yerda 21 kilometrdan ziyod elektr uzatish tarmoqlari ta'mirlanishi, 13 kilometr ichimlik suv quvurlari tortilishi ko'zda tutilgan. Shuningdek, 18,5 kilometr kanalizatsiya quvurlarini yotqizishlari jadallik bilan olib borilmoqda. Bu jarayonda ijtimoiy soha obyektlariga ham e'tibor kuchaytirilgan. Obod markaz dasturiga kirgan Sharg'unning qiyofasi tubdan o'zgarmoqda. Shaharchada joylashgan barcha ijtimoiy soha obyektlari, maktabgacha ta'lim muassasalari, umumta'lim maktablari, kasb-hunar kollejlari, sog'liqni saqlash, madaniyat va sport obyektlari, mahallalar binolari, ularning moddiy texnik bazasini yaxshilash, rekonstruksiya qilish ishlari tashkil etilmoqda. Ana shu ko'tarinki kayfiyat barchani sidqidildan mehnat qilishga undamoqda. Bir tomonda ko'chalar kengayotgan bo'lsa, yana bir tomonda suv quvurlari tortilyapti. Pastqam erta-indin yiqilaman deb turgan binolar buzilib, o'rnida zamonaviy uy-joylar, xizmat ko'rsatish nuqtalari qad rostlamoqda. Shahardagi mavjud 55 ta ko'p qavatli uylarning 26 tasining tashqi qismida suv oqlash ishlari deyarli yakunlanib, bo'yash ishlari boshlanish arafasida. 53 ta kirish yo'laklariga esa temir eshiklar o'rnatilgan. Suvlar o'tayotardi. Masalan, menda shart-sharoitlar yo'q edi. Kanalizatsiya hidiga turib bo'lmardi. Suvlarga zo'r qardik. Vaqti kelib shu suvlar sotib ham olib ichdik. Oldin ko'chalarga yurib bo'lmardi. O'zi kim kelsa, sharg'imizga havas ketyapti. Ko'ryapsiz, qanday o'zgarishlar bo'lyapti. Mana bunday krantlar yo'q edi bizga. Qarang, har birimizni eshigimiz o'zi qanday chiroyli krantlar. Mana podyezdlarimiz qanday chiroyli. Podyezdlarga eshigi yo'q edi. Qanday havas qilsak, ana shu narsalar bo'ldi. Keling, ayni shu o'rinda dastur doirasida Sharg'un shahrida aholining eng birlamchi hayotiy ehtiyojlaridan biri bo'lgan elektr va gaz ta'minoti sohasida amalga oshirilayotgan ishlarga nazar tashlasak, ayni paytda rejadagi 21,3 kilometr elektr tarmoqlaridan 8,5 kilometri ta'mirlandi. 17,7 kilometr tarmoq tortish ishlari rejalashtirilgan bo'lsa, bugungacha 8,5 kilometrga uddalandi. O'rnatilishi kerak bo'lgan 4 dona transformatorning 3 tasi o'rnatib bo'lingan. Ta'mirlanishi lozim bo'lgan 12 dona transformator punktlarining 8 donasi ta'mirdan chiqarilgan. Aholiga elektr energiyasini uzluksiz yetkazib berish maqsadida yangilanish kerak bo'lgan 391 ta simyog'och ustunlarining 239 tasi temir beton ustunlarga almashtirildi. 3 kilometr gaz quvurlari to'liq ta'mirlanib bo'yoqlandi. Albatta, bularning barchasi hudud aholisini yillar davomida qiynab kelgan elektr va gaz ta'minotidagi uzilishlar bilan bog'liq muammolarni hal qilish imkonini yaratadi. Shahar aholisini toza ichimlik suvi bilan ta'minlash maqsadida dastur doirasida 13,1 kilometr ichimlik suv quvurlari tortilishi ko'zda tutilgan bo'lib, shu kecha kunduzda ushbu vazifa 3,4 kilometrga bajarilgan bo'lsa, shahar markazidan o'tuvchi katta ariqning 400 metri tozalanib, 300 metr qismiga beton qoplamasi yotqizildi. 18,5 kilometr kanalizatsiya quvurlarini yotqizish ishlari jadallik bilan olib borilmoqda. Bu kabi o'zgarishlarni o'z ko'zi bilan ko'rib, ulkan bunyodkorlik ishlariga guvoh bo'layotgan odamlarning yashashga, ishlashga bo'lgan ishtiyoqi tobora ortib bormoqda desak, mubolag'a qilmagan bo'lamiz. Hududda mavjud bo'lgan 4 ta maktabgacha ta'lim muassasasida ko'zda tutilgan 7 milliard 924 million so'm mablag' evaziga tiklash, ta'mirlash ishlari jadallik bilan olib borilmoqda. Qisqa fursatlarda qad rostlaydigan ushbu maskanlar, mahalliy tadbirkorlar tomonidan bunyod etilayotgan xususiy maktabgacha ta'lim dargohlari yaqin kunlarda hududdagi bolajonlarga o'z bag'rini ochadi. Sharg'un shahrida 4 ta umumiy o'rta ta'lim maktabi, 2 ta ixtisoslashtirilgan maktablar mavjud bo'lib, barchasida allaqachon ta'mirlash ishlari boshlab yuborilgan. Masalan, 660 o'ringa mo'ljallangan 4-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida yangi o'quv yiliga qadar bo'y ko'rsatadigan yangilanishlar, ijobiy o'zgarishlar bugundanoq o'qituvchi va o'quvchilarga quvonch ulashmoqda. Ular yangi o'quv yilini intizorlik bilan kutishmoqda desak, yanglishmagan bo'lamiz. Bundan tashqari, zamon talablari darajasidagi yangi xususiy hammom, loyiha doirasida yangi uslubdagi umumiy ovqatlanish maskanlari va savdo markazlari ham faoliyat boshlaydi. Shuningdek, 80 o'ringa mo'ljallangan standart talablari darajasidagi mehmonxona barpo etilishi rejalashtirilgan.